Endi zapichonniy roli yegili kelib qolsa, shartta tovuqni filesini ingichkaroq kesib, fileni ikki tomoniga paprika, tuz sepib, qizigan yog'da ikki tomonini qizartirib olamiz. Guruchni yaxshilab yuvib, ko'mgunicha suv quyib, 15 minutga dimlab pishirib olamiz. Uksusga suv, tuz, shakar solib eritib olamiz. Guruch issiqligida uksusli aralashmani solib yaxshilab aralashtiramiz. Nori bargini silliq tomonini tashqariga qilib, qo'limizni suvlab guruchni tekislab qo'yib olamiz. Slivichniy sir surib, tovuq filesi bodringga ingichkaroq to'g'rab, qo'yib o'rab olamiz. Tovuq go'shtini o'rniga baliq solsanglar ham bo'ladi. Bu rollini zapichonniy qilib emas, o'zini ham yesanglar zo'r chiqadi. Rollini o'rab olamiz, oxirida 1 sm joy qoldirib, shunaqa suv bilan o'raymiz, yaxshilab yopishadi shunda. Rollini teng bo'laklarga to'g'rab, sirni qirg'ichda maydalab, mayonez, slivichniy sir bilan aralashtirib, rollini ustiga shapchika qilib qo'yib chiqamiz. Ustiga kunjut sepib, qizigan duxovkada 10-15 minutda qizartirib olamiz. Albatta tayyorlab ko'ringlar, juda ham mazali bo'ladi.